Assalomu alaykum. Men Abdulla Qodiriy nomidagi Jizzax davlat pedagogika universiteti Pedagogika, psixologiya va inklyuziv ta'lim fakulteti maxsus pedagogika logopediya yo'nalishi 511-23 guruh talabasi Hakimova Nigina bilaman. Bugun sizlarni pedagogik, psixologik diagnostika fanidan tayyorlagan taqdimotim bilan tanishtirib o'taman. Mavzu: tibbiy psixologik pedagogik komissiya va psixologik tibbiy pedagogik kengash nizomlari va tushuntirish xatlari bilan tanishing va tahlil qiling. Bunda men 3 ta reja talab oldim. Birinchi reja: tibbiy psixologik pedagogik komissiya va psixologik tibbiy pedagogik kengash nizomlarining maqsad va vazifalari, tushuntirish xatlarining mazmunini tahlil qilish, psixologik pedagogik tekshirishni o'tkazishga qo'yiladigan talablar. Tibbiy psixologik pedagogik komissiya bu rivojlanishda nuqsoni yoki og'ir qiyinchiliklari bo'lgan bolalar, masalan, nutq eshitish, ko'rish, aqliy, jismoniy rivojlanishni kechikishda bo'lgan bolalarni aniqlaydigan, tashxis qo'yadigan va qaysi maxsus ta'lim muassasasiga yuborilishini belgilaydigan komissiya hisoblanadi. Tibbiy psixologik pedagogik komissiya bilan birga nevropatolog, shifokor, psixolog va defektolog, logoped va boshqalar mutaxassislar birga ish olib boradi. Ularning asosiy vazifasi bola rivojlanishini to'liq o'rganish va unga mos ta'lim yo'lini ko'rsatish hisoblanadi. Psixologik tibbiy pedagogik kengash bu maktab ichida ishlaydigan kengash bo'lib, o'quvchilarning psixologik, aqliy, emotsional va intellektual rivojlanishini kuzatadi. Ularga yordam berish choralarini belgilaydi. Psixologik tibbiy pedagogik kengashning tarkibiga maktab psixologi, sinf rahbari, o'qituvchilar, ijtimoiy pedagog, maktab rahbariyati kiradi. Asosiy vazifasi muammoli o'quvchilarni aniqlash, rivojlanishda qiyinchilik bo'lsa yordam berish, mos ta'lim shaklini tanlash va profilaktika ishlarini olib borish hisoblanadi. Komissiyaning maqsad va vazifalariga 2 yoshdan 7 yoshgacha jismoniy yoki aqliy rivojlanishda nuqsonlari bo'lgan bolalarni aniqlash, ularni tegishli tiplar bo'yicha muassasasiga joylashtirishdan iborat. Quyidagilar komissiyaning asosiy vazifalari hisoblanadi. Jismoniy yoki aqliy rivojlanishida nuqsonlari bo'lgan bolalarni ularning ota-onalari yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar ishtirokida ko'rikdan o'tkazish. Jismoniy yoki aqliy rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalarni ko'rikdan o'tkazishda ular bilan bevosita muloqot qilish va ulardagi nuqsonlarni tasdiqlovchi hujjatlarni o'rganish. Bolaning jismoniy yoki aqliy rivojlanishdagi nuqsoniga qo'yilgan tashxis tasdig'ini topsa, ularni tegishli tipdagi bo'yicha muassasalarga yuborish. Jismoniy yoki aqliy rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalarni muassasada qancha bo'lish muddatini belgilash. Tuman, shahar tibbiyot birlashmalari bilan hamkorlikda jismoniy yoki aqliy rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalar haqidagi ma'lumotlarni aniqlash va hisobni yuritish hisoblanadi. Tushuntirish xatlari. Tushuntirish xati bu ta'lim jarayoni bilan bog'liq bo'lgan muhim hujjat bo'lib, unda muayyan qaror, nizom yoki me'yoriy hujjatlarning amalda qanday bajarilishi, qanday tartibda amalga oshirilishi tushuntiriladi. Tushuntirish xatining asosiy vazifasi hujjatlarni to'g'ri yuritish, jarayonlarni aniq tartibga solish va amaliyotda to'g'ri qo'llash uchun yo'riqnoma berishdir. Tibbiy psixologik pedagogik komissiya faoliyatiga doir tushuntirish xatlari odatda komissiyaning ish jarayoni, hujjatlarni qabul qilish tartibi, ko'rikdan o'tkazish qoidalari, tashxis qo'yish mexanizmlari, xulosa berish tartibi kabi jarayonlarning barchasini batafsil tushuntirib beradi. Shu bois tibbiy pedagogik psixologik komissiya faoliyatiga oid hujjatlarning aksariyati aynan tushuntirish xatlari shaklida ishlab chiqiladi. Tushuntirish xatlarida bolaning tug'ilganligi haqidagi guvohnoma nusxasi 2 nusxada bo'lishi lozim. Bolaning otasi yoki onasining yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar pasporti nusxasi 2 nusxada bo'ladi. Yashash joyidagi psixonevrolog, defektolog, otolaringolog, ortoped,
okulist shifokorlarning bola haqidagi ularning eshitish va ko'rish, tayanch harakatlanish o'zidagi nuqsonlar bo'yicha qo'yilgan tashxislar asl nusxalarda bo'ladi. Bolalarning muassasada bo'lish muddati nutqida og'ir nuqsonlar bo'lgan bolalar alaliya, bolalar afaziya, rinalaliya, dizarteriya, duduqlanish, ruhiy nutqiy rivojlanishi orqada qolish muassasada 3 yoshdan boshlab 2 yilgacha bo'lishlari mumkin. Komissiyaning bolaning muassasada bo'lish muddati tugagandan so'ng bolaning shu muassasada qolish muddatini uzaytirishi yoki umumiy tipdagi muassasaga o'tkazilishi hal etiladi. Psixologik pedagogik tekshirishni o'tkazishga qo'yiladigan talablar. Psixologik pedagogik va logopedik tekshirishni tibbiy tekshirishdan so'ng o'tkazish maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki psixik rivojlanishdagi buzilishlarni tashxis qilishda anamnestik ma'lumotlar, statik nevrologik psixik holatlar, ko'rish, eshitish funksiyalarining saqlanganligi, shuningdek, harakat buzilishlarining xarakteri va darajasi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Tekshirish metodi va metodikalarini tanlash bolaning yoshi, uning motor, sensor, aqliy imkoniyatlari, nutqning mavjudligi yoki yo'qligiga bog'liq bo'ladi. Psixologik tekshirish nimadan boshlanadi? Psixologik tekshirish suhbatdan so'ng boshlanadi. Suhbat bola bilan hissiy aloqa o'rnatishga, unda taqlid qilinayotgan ishga to'g'ri munosabatlar o'rnatishga qaratiladi. Bo'shang, qat'iyatsiz, qo'rqoq bolani tetiklashtirish, maqtash, qo'zg'aluvchan, bolalarga nisbatan qattiqqo'l, tarafchan bo'lishi lozim. Suhbat mazmuni bolaning atrof haqidagi tasavvurlarining xususiyatlarini aniqlashga qaratilishi kerak. Suhbatda bolaning qiziqishlari, uning sevimli mashg'ulotlari va o'yinlarga berilishi zarur. Suhbat jonli va erkin kechishi lozim. Suhbatni oddiy savollardan boshlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Agarda bola savollarga javob berishdan bosh tortsa, unga birorta rasmni yoki o'yinchoqni ko'rib chiqishni taklif etish mumkin va asta-sekin bola bilan kontakt o'rnatib, suhbatni kerakli tomonga yo'naltiriladi. Suhbat jarayonida bolaga beriladigan savollar bolaning o'zi va uning oilasiga taalluqli savollar bo'ladi. Masalan, sening isming nima? Yoshing nechada? Onangning ismi nima? Otangning ismi nima? Oilangizda necha kishi bor? Otang va onang qayerda, kim bo'lib ishlaydilar? Kabi savollar. Bolaning vaqt va fazoviy tasavvurlarini aniqlashga yordam beradigan savollar: sen qayerda yashaysan? Sen qaysi qishloqda yashaysan? Sizning uyingizda nechta etaj bor? Sen nechanchi qavatda yashaysan? Qanday yil faslarini bilasan? Hozir qaysi fasl? Bir sutkada necha soat bor? Kabi savollar bolaning vaqt va fazoviy tasavvurlarini rivojlantirishga yordam beradi va undagi vaqt va fazoviy tasavvurlar darajasini aniqlashga yordam beradi. Bugungi darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.